Sevgan Murmur atirlarini to'rt xil ifori bor edi: qora шоколадный, oq шоколадный, kofelik va бежевый si. Bu ham shirin, ирисовый edi. Endi bizda yangi Murmurimiz, chunki yoz kunlariga yana ham холодный roq, muzdekroq, odam me'dasiga tegilmaydigan qilib chiqarilgan. Nima iforlari bor ichida deyapsizmi? Qizil olma, anor va Клубника джем. Клубника jemli. To'rt, uchta narsani bittada qilgan. Judayam ifor allambalo ekan, qizlar. Bunga maza qilib sepib olsanglar bo'ladi deydiyu, hidi просто bomba ekan. Me'daga tegmaydigan, sizdan необычный ifor keladigan. Ani vau, nima sepgansan, qizil olma, anor va jemda ani mix bo'lganda shunaqa hidi zo'r ekan. Murmur yangi ifori, albatta olib sepib ko'ringlar, zo'r ekan. Manga, misol uchun, judayam yoqdi. Qizim, sanga qanaqa? Вообще zo'r ekan. Hamma yoshga to'g'ri keladi. Aytdimki, Murmur zo'r ekan mana shu. Iltimos, onajon, shu atirni manga sovg'a qiling, manga qolsin.